Bugungi kungacha yer yuzidagi eng xavfli va shafqatsiz musobaqa bu har yili Angliyada o'tkaziladigan Touch Guy musobaqasidir. Mazkur musobaqa yugurishdan, ya'ni marafondan iborat bo'lib, ishtirokchilar bosib o'tadigan yo'llarda ularga turli-tuman qiyinchiliklar va sinovlar tayyorlab qo'yiladi. Botqoqlik, elektr simlar, olovli yo'laklar kabilar shular jumlasidandir. Musobaqa ilk marta 1987-yilda Angliya armiyasining faxriy harbiysi Billy Wilson tomonidan tashkil etilgan. Unda ishtirok etish uchun har bir ishtirokchi 39 funt sterling to'lashiga to'g'ri keladi. Musobaqadan tushgan pullar esa jonivorlarni asrash fondiga o'tkaziladi. Bu yilgi bahsda 4500 kishi ishtirok etdi va ularning yarmigina marraga yetib keldi. 2016-yilgi musobaqa g'olibi 22 yoshli Connor Hancock ismli yigit bo'ldi. Eng qiziqarlisi shundaki, bu yilgi musobaqa qurbonlarsiz yakun topdi. Eslatib o'tamiz, har yili ushbu musobaqada kamida 2 kishi halok bo'lgan. Ishtirokchilarni marafonga qo'yishdan oldin ularni maxsus testlardan o'tkazish sinovi aynan qurbonlar sonini kamaytirish maqsadida yo'lga qo'yilgan.